Syomkani boshladik mana. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon katta mol bozorida 2026-yil 14-iyul sanasida turibmiz, aka. Sparti bir qator syomkani boshladik, aka. Hamma qarang, sifatini qarang, mana bu mollarni. Jon hisobi bu. Aka, necha oylik bu, ustoz? 20, bu 8,5 oylik. Bu 8,5 oylik, bunisichi? Bu 9 oyga o'tdi. Bu 9 oyga o'tdi. Narxlarini ayting. 25 ga 24 so'radi. 25 millionga 24 million so'radi. Aka, ukalari. Agar mabodo ustigacha yuraversa, sotaverasiz. Sotilaveradi. Telefon nomer qo'ying. 93lik 93lik 497 497 80 73. 80 73 raqamlarga telefon qilasiz. Bunisi birinchisigami? Birinchisiga ikkalasi ham. Ikkalasi ham birinchi qorin. Aka, ukalarim, bo'ylari 1,20 plus ikkalasi. Mana tagini qarang. Toza bo'ladi. Ikkalasi ham sifati zo'r mol. Yaxshi variantida. Olib tashlab qo'ygani yaxshi mol. Xudo olsa. Endi mana bu yerda puli yengil mollari bor ekan bir akamiz. Nechi pul buni narxi? 15 million, aka. Kami ham bor. Kamaytirib ham beraman, aka. Tishi? Dehqonga. Tishi oltita, tishi bor. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Tishi oltita. Necha oylik bo'g'oz? 3 oylikdan o'tgan. 3 oylikdan o'tgan. Garantiya qo'l soldirganmisiz? Qo'l soldiraman, ha. O'zingizsi bor ekan, aka, ukalar. 3 oylikdan o'tgan, tishi oltita ekan. 15 million kami bor ekan. Mana sizlarga. Mana sizlarga. Nomer qoldirib qo'ying. Ha. Nomer qoldiring. Yo nomeringizni bilmaysizmi? Nomeri yodlab bilmayman de. Sizni qanaqa qilib topadi obunachilar? Ha, sizga telefon qilsam, man sizga gudo tashlab qo'yaman. Manga gudo tashlab qo'yasiz. Sizga gudo tashlab qo'yaman. Manga gudo tashlab qo'yasiz, manga telefon qilaverasiz. Aka, ukalar, manga telefon qilasizlar. Aka, gudoga tashlab qo'yaman dedi. Hozir nomer berib qo'yaman o'zimni nomerimni. Bilmas ekanlar, yoddan chiqib qoladi. Ikkita korpusi baquvvat variantda, oyoq qo'li baquvvat variantda, mollar qarang, sifatini qarang. Kuchli, kuchli mollar, mana bunaqa. Aka, mana buni gapiring, sariqni. Necha oylik? 5 oylik. 5 oylik. Puli? Tishi to'rtta. Tishi to'rtta. 4 litr suti bor. Suti ham bor, a? Suti ham. Hop, 4 litr suti bor. Mumkin bo'lsa sog'averadi. Narxi? Narxi endi bozor faloncha deyishdi, kerak, 23,5 berishdi. 23 million 500 ming berdi. Sotgan. Usti tursa berasiz, a? Aka, ukalar, sifati zo'rdan, xudo xohlasa. Narxinisichi, aka? Narigi 22,5 berishdi. Tish bosgan. Yengil. Yengil. Bosib yubormagan, yengil. Ha, yengil bosgan. Yengil. Necha oylik? 4 oylik. 4 oylik. Aka, ukalari, ma'lumotini oldinglar. Bo'ylari 1,25 dan 1,30 kelib qoladi xotirjam. Yaxshi mol. Bitta nomer qoldirib qo'ying. 33lik. 33lik 249 249 12 96. 12 96 raqamlarga chiqasizlar, aka bilan bemalol bog'lanib, uylariga kelib ko'rib, mol ustida savdosini qilib olaverasizlar. Yaxshi mol tashlab qo'ygan. Evet, ustozi mollari bor ekan. Tishi nechta, ustoz? Sakkizta. Sakkizta. Bo'ylari 1,25 kelib qoladi. Necha oylik bo'g'az? 7 oylik bo'g'oz. 7 oylik bo'g'az, tishi sakkizta, cholli panterasidan, sifati zo'ridan, oyoq qo'li baquvvat variantidan. Narxi nechi pul? 28 kami bor. 28 million kam. Tishi vaqti zo'r ekan. Tishi vaqti zo'r ekan. 28 million kam bor, bozor nechi pul qildi? 25 qilyapti. 25 millionga berilmayapti. Bitta nomer qoldirib qo'ying. 91lik. 91lik 361 361 57 59. 57 59 raqamlarga chiqasizlar, xotirjam sotib olaverasizlar. 7 oyga olaverasizlar, aka, ukalar. Xulqiga, yeb ichishiga, hamma yoqqa garantiyasi bor deyaptilar. Sinab olaveradi. Endi mana buni qarang, simmental deysizlarmi, nimasida gibrid molimiz. Oyoq qo'li baquvvat, sifati zo'r, xudo xohlasa. 7 oylik, aka. 7 oylik deyilyapti. Kurak 6 dona ekan. Bo'ylari 1,25 30 kelib qoladi xotirjam. Narxi nechi pul? Narxi 28 million kam bor. 28 million kami bor, a? Xulqi yaxshi, to'rtta yeridan sut chiqadimi? Xulqi zo'r, to'rtta yeridan sut chiqadi. Yeb ichsa sog'lik salomatligi, aka garantiyasini beraman deyaptilar. Bitta nomer qoldirib qo'ying. 99lik 99lik 324 324 16 16. 16 16 raqamlarga chiqasizlar. Xotirjam sotib olaverasizlar, aka, ukalar. Sifati zo'ridan, molni korpusi baquvvat varianti. Endi. Mana bunisi ham bor ekan. Bunisida ham suti bor ekan. Necha oylik bu? 4 oylik bo'g'oz. Bo'ylari 1.25 kelib qoladi xotirjam. 1.25 ga olaverasizlar. Sifati o'zidan. Kuragichi? 6 tami? Kuragi 6 ta ekan, aka ukalar. Buni puli nechi pul? 26. 26 million kami bor ekan, akalarim. Xuddi narginga bergan nomer mana shunga ham ketaveradi. Aloqaga chiqasiz, 24 ga sotib qolaverasizlar. Telefonni сразу oling, qiynavermay. Mana endi Qolingiz deb ham o'ylab qolaman-da. Mana endi mana bunaqa чёрный panterasidan bo'ladi, qorasidan. Qorani bo'lib ham zo'r. Oyoq qo'li baquvvat variantda. Moli sifati yaxshi, xudo xolasa. Bitta xonadonga yaxshi mol bo'laveradi. Kuragi bormi? Ikki dona kurak. Birinchi qoringa necha oylik? 5,5 oylik bo'g'oz, aka ukalar. Sifati zo'ridan. Puli nechi pul? Pul 19 million 300 mingga berilmadi. 19 million 300 mingga berilmabdi. 19 million 300 mingga yursa berasiz, xudo xolasa. Beramiz, beramiz. Bitta nomer qoldiring. 91lik. 91lik. 359. 359. 79 19. 79 19. Ha, raqamlarga chiqasizlar, xotirjam sotib olaverasizlar. Mol sifatli, yomon emas, yaxshi variantida, oyoq qo'li baquvvat variantida. Kimnidir qiziqtirsa, sotib olaverasizlar, aka ukalar. Bir qator sotilgan, sotilmagan mollarni съёмка sini qilamiz. Endi sekin buzovlarga ham o'taylik. Instagramda juda ko'p muhokama bo'lyapti, Instagram, YouTube kanallarda. Qochima onajinchalarga, buzoqchalarga o'ting, съёмка sini olib bering, egalari nomerini olib bering deganlar juda ko'p bo'lyapti menga telefon qilib. Man endi mana shu yerda bo'g'ozdan съёмка qildim. Bilasizlar, Shahriston bozori juda katta bozor. Sekin o'tib buzoqlardan съёмка qilib beraman sizlarga. Mana onajincha. Bu aka savdo bo'lgani Yonobos bozorida edi. Bo'pti, o'zim. Savdo bo'lyapti, baraka. Nechi pul beryapsiz? 15 million so'm kam bor deyapmiz, aka. 15 million savdosi bor, a? Savdosi bor, kelishtirgan joyi bor. Yonobos bozorida edi. 12 so'raganim deb qo'ydi ekan, ha. 13 tepasida deyilyapti, aka ukalar. 13 tepasida yuradi deyapti. Sifati yaxshilar. Bitta nomer qoldirib qo'ying, aka. 91lik. 91lik. 768. 768. 22 44 aka. 22 44 raqamlarga chiqasam, mana shu buzoq qiziqtirsa, aka bilan Yetkazib beramiz O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha yetkazib ham berasiz, aka ukalari. O'zbekiston bo'yicha yetkazib beraman deyapti. Bundan tashqari yana mol bormi? Mollarimiz bor, telefon qilishyapsiz. Shved. Novvoz xonasi, shved deysizlarmi, qochma xonajin deysizlarmi, qanaqasi bo'lsa akada bor ekan, aloqaga chiqasiz 24 ga 7. Bitta telefon bilan bo'yini o'lchab video qilib bersa, bitta telefon bilan chaqirtirsa olib borib beraverasiz. Xo'p, rahmat. Mana bunisini qarang. Sifati yaxshisidan. To'li tozasidan. Aka, nechi pul deyapsiz? 13 million kami bor, a? Bozor nechi pul qildi? 11 million 300 berishdi. 11 million 300 ming berdi, bermadingiz, a? Xo'p. Qarang. Mabodo mani obunachilarim chiqib 11,5 beramiz desa, bera olasizmi? Nomer qoldiring. 99. 99lik. 303. 303 nechi? 97 97. 97 97. 303 97 97 raqamlarga chiqasizlar, aka ukalar. 11,5 ga ko'ndirib qo'ydim, lekin mol ko'taradi. Yeb ichishiga 10 kun garantiya beraman desa, mol ko'taradi, mol puliga arziydi. Man sizlarni kelishtirib qo'ydim. 11 million 500 mingga telefon qilasiz. 11 3 qilibdi. 11 million 500 mingga telefon qilib, 200 ming hech narsa qilmaydi. Bozorga kelib ham yeb ham ichib qo'yasiz 200 ming. Ham uyingizda turasiz. 11,5 ga olganingiz a'lo darajada bo'ladi, ham ishonchli bo'ladi, ham tayinli odamdan olasiz. Qoralardan chiqaramiz, qorasidan. Buni nechi pul deyapsizlar, qora aka? 13 million kami bor, a? Bozor nechi pul so'radi? Balanti 12 milliongacha so'rayapti. Xo'p. Mabodo mandan, obunachilarimdan chiqib 12 millionga bering desa, beraverasizmi? Beraverasiz. Aka ukalar, 12 millionga buni ko'ndirdim. Nomer qoldirib qo'ying. 97lik. 97lik. 593. 593. 78 77. 78. 77. 77 raqamlariga chiqasizlar. Mana bu buzovi endi to'ni bor. 12 millionga man beraveraman deyapti. 12 millionga ko'ndirib qo'ydim, aka ukalar. Ma'qul kelsa, chaqirtirasizlar, xotirjam sotib olaverasizlar. Endi mana sifatidan yaxshi variantlar olib, pakkisidan bo'ylari 1.15 kelib qoladi. Ha, aka, bo'lsa baraka. Nechi pulga, aka? 12 million. 12 millionga berilmayapti. 12 million ustiga yursa berasiz a? Nomer qoldiraylik. Qoldir. Habili bo'lmaydi-ku. Qoldiraylik 91lik. Aka, men 90. man olaman, bu molni. Ha, bo'ldi, aka. 91lik. 91lik 294. 44 10. 44 10 raqamlarga chiqsa, aka savdogar aka, bundan tashqari 12 million 200 million beraman debdilar. Aha. 12 million qilibdi bu. O'limi sotaveramiz. Bo'ldi, xudo xohlasa. Ozgina do'malasa, aka aytyapti. Ha, ozgina do'malasa sotaman deyapti, aka savdo qilib baribir olaman deyaptilar. Akaga nomer aloqaga chiqasizlar, xotirjam sotib olaverasiz. Mesela bo'lib sotaveramiz. Bo'ldi. Qaysi kanal bu, aka? Chust chorva. Baraka. Baraka. Aka ukalarim. Nechi pul deyapsiz buni? Buni 13 deyapti. 13. Bozor nechi pul qildi? Bozor 10,5. 10,5 qildi. Nomer qoldirib qo'ying. Shart emasmi? Hop. Ko'pchilik buzovlarda yosh katta odamlar nomer bermaydi. Shubhalanadi, aka ukalarim. To'g'ri tushuninglar. Hammasini to'g'ri tushungan holatda qabul qilaverasizlar. Nechi pul? Aytaver, san aytaver. Savdo qilaver yotasiz. Nechi pul? Aka, nechi pul sizniki? 13 mingdan kami bor, a? Bozor nechi pul qildi? Ha? 10,5. Nomer qoldirib qo'yasizmi qiziqqanlarga? 99lik. 236. 236. 00 20. 00. 20. 21, ha? Aloqaga chiqasizlar, mana shu estoncha aka qiziqtirsa, sotib olaverasizlar, aka ukalar. Bo'ylari 1 metrga yetib yetmaydi, manimcha. Endi mana buni qarang, sifatini qarang mana bu. O'ta kuchli variantida. Mol qilishga juda ham chiroyli mol bo'ladi. Orqa boshi butun tekis, xudo xohlasa, mana turishi qarang, kalla holatini qarang. Aka, nechi pul deyapsiz? 18 kam bor. 18 kami bor, a? Endi, aka ukalarim, bu kimdir qimmatsilaydi, lekin ko'chati bor buni. Ko'chati tozali, to'g'rimi? Toza. Bitta nomer qoldirib qo'ying. 93lik. 93lik. 173. 173. 07. 07. 12. 12. 02. 02, ha, 12 emas, 02, aka ukalarim, 02 raqamlarga chiqasizlar, sotib olaverasizlar. Bozor nechi pul berdi? 16 million. 16 millionga berilmabdi. Lekin sifat darajasi o'ta darajada kuchli. Mana buni qarang. Sifati o'ta kelib. Aloqaga chiqasizlar, xotirjam sotib olaverasizlar, aka ukalarim. Asosan buzovlarni chiqaringlar aka ukalarim uchun yuribman. Aslida man buzov tushunmayman. Narx navosini, man bo'g'oz, mana shu. Bo'g'ozni man bunchaga qilib kelishtirib qo'yaman. Buzov ko'p ham tushunmaganimcha ko'p ham kelishtirolmayapman. Hamma angusga o'xshab ketadigan xonajinchamiz. Shoxi yo'q, to'pol variantdan, qorasidan bo'ladi. Sifati bo'yi 1 metrdan oshiq, 1.10 kelib qoladi, 1.5 shunaqa. Aka, nechi pul deyapsiz buni? 16 kam bor, aka. 16 million kami bor. Bozor nechi pul qildi? 100 kam 14. 100 ming kam 14 million. Bitta nomer qoldirasizmi? Nomer qoldiramiz. Ayting. 50lar. 50lar. 187. 187. 1807. 0807 raqamlarga chiqasizlar. Mol seropchilik akasi. 3ta, aka, mollardan ko'rsatib. 3ta buzoqchalari bor ekan, xonajinchalari. Uchovini ham kelishib olaverasizlar. Bozorda narxlar muhim emas. Bular nechi puldan qildi? 13 milliondan kami bor, ha? 10 milliondan 13 million kami bor deyapti akalar. 10 million ustiga chiqib yursalar berib yuborasiz, aloqaga chiqaverasizlar. Aloqa chiqib bemalol sotib olaverasizlar. Deyman bular. Ko'chatchalar. Sut emdidan chiqqan. Sut ham, ovqat ham yeveradi bular. Hammasi ko'p. Bir 5-6 ta bor ekan, aka ukalarim. Sifati zo'r, xudo xohlasa. Nechi puldan bular? 12 million. 12 milliondan mana 12,5, 12,5. Nechi? 12,5. 12,5, bu ikki 12,5, bu ikki 12 dan kami bor a? Kami bor, kelishamiz. Kelishiladi. Bir joyga olaman desachi. Kelishamiz. Hammasini 12 dan kami bo'ladi shunda. Bizdan. Mana bunda bitta raqam aytib qo'ying, chalkashib ketmasin. 50lik. 50lik. 187. 187. 08 07. 08. 07. 07 raqamlariga chiqasizlar, aka bilan xotirjam sotib Kerak olaverasiz. bo'lsa, telefon qilishaveradi. Bo'ldi. Sog'lomligi, yeb ichsa hammasi garantiyani berasiz. Uyingizdan olib ketadi, imoq jimog'iga sinab olaveradi. Aka ukalarim, sizlarga yaxshilik topib qo'ydi. Bitta shvedcha bor ekan, qidirib kelyapman deb. Lekin narxi bo'lakcha bularni. Mana bunaqa. U o't yeydimi? Yo'q, somon aralashtirib sitga yedik kepalarimiz. Aka ukalarim. Любой narsani yeydi deyapti. Silos, somon, lekin bilasizlar, shvedlar bebaho bo'ladi. Narxi bilmayman hozir nechi pul deb yuboradilar kichkina buzog'i. Nechi pul? 12 million hozir. 12 million, ozgina kam bo'ladi. Aka ukalarim, yengil bo'ldi. Mashina olib tashlab qo'yinglar. Ertaga ziyon qilmaysizlar. Bilasizlar, buni qochib o'ynashgan, o 20 ni ustida. Sifati zo'r, 10 ta odam yesa, 10 ta odam ishqiboz bo'ladi. Oyoq qo'li baquvvat variantda. Aka, nomer qoldirib qo'ying obunachilarga. Sotib. Qiziqqani ko'pki, sotgan odamingizni ham nomerini berib qo'yasiz. 95 lik. 95 lik. 750. 750. 50 44. 50. 44. 44 raqamlarga chiqasizlar. Mabodo kimda sotgan egasini savdogar bo'ladigan bo'lsa, obunachi telefon qiladi baribir. Buni kimnidir qiziqtiradi bu narsa. Aka ukalarim, taglari ham o'ta go'zal. Tagini ko'rsatmadingiz, tagi ham o'ta go'zal. Mol bo'ladigan naslga, xudo xohlasa. To'g'rimi? Naslga любой odam tashlab qo'ysa, foyda qilaveradi. Mana bu yerda foyda. Mana bunaqa. Aka, nechi puldan bular? 9 million. 9 milliondan kami bor a? Xo'p, nechi puldan savdo bo'ldi? 8 milliondan so'rayapti. 8 million, 7 million. Xullas aka, mandan siz obunachilar bir boshdami ana shu buzovlaringiz ichidan yaxshilardan terib olsa, nechi pul berasiz? 8,5dan beraman. 8 dan bering. 8 dan bering, bir ikkita oladi, ikkita terib oladi, ikkita yo uchta oladi. 82 dan bering bo'pti. Aka, 82 dan bering, yomon emas, lekin bu real yo'q narsa emas. Mana bu yerda hozir bizni kuzatib turadi. 2000 ta, 3000 ta odam kuzatadi bizni. Qaysidir ichidan qiziqtirgani, misol uchun, ozroq pulga tashlab qo'yadigan bo'lsa, Endi aka, buni keladi. ichida 7,5ligi ham bor, 9,5ligi ham borda. O'shaning uchun aytyapman, 82 dan olaman desa tanlab olsa, yo'qsa 8 dan o'sha qatariga olaman desa beraverasizmi? Bo'pti, bu hammasini bir beshtami, nechta bor? Kelishamiz. Kelishasizlar? Kelishamiz. Aka ukalarim, kelishasizlar, ustida ko'rasizlar, yedi, yemoq, ichmog'iga garantiyasini berasiz, bir hafta garantiyasi bor. Issiq o'tmagan, boshqa bo'lmagan, aka ukalarim, sog'lom. Ukollar, emlamalar hammasi bo'lgan. Nomer qoldirib qo'ying. 93lik. 93lik. 216. 77 14. 77 14 raqamlariga chiqasizlar, sotib olaverasizlar. Hammasi sifat. Bu buqacha ekan a? Bunisi buqacha. Bunisi ham buqacha ekan. Ikkita buqacha, to'rtta xonajinchasi bor ekan. Nechi puldan bular? 7,5, 8. 7,5, 8. Nomer qoldirasizmi, qoldirmaysizmi? Nomer yo'q. 7,5, 8 hisob orasida qilyapti ekan. Necha yoshlar? Bu nechi puldan deyapsiz aka bularni? Hoji aka, nechi pul deyapsiz bularni? Zo'rami? 11 dan? Nechi pul savdo ko'rdi? 9,5. Bitta nomer qoldirib qo'ying. Yo'qmi telefoningiz? Bo'lganda yaxshi bo'lardi. Mana buzoqlarni kimgadir olmoqchi bo'lib kelardi, yuzga xaridor bo'lib. Sifati zo'ridan. Aka ukalarim, endi mana shu yerda videoga yakun yasaymiz. Sog' bo'lasizlar. Asosan 16-larni chiqardik. Bo'g'ozdan qanchadir chiqardik. Mehnatni qadrlaydigan holatda bitta-bitta kommentariyaga iliq fikringlarni qoldirib, bitta laykka bosib, obunacha bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlarga qo'ldan kelgancha bizdan mehnat, sizlardan layk, поддержка aka ukalarim. Поддержка qilib turasizlar. Videolar manfaatli, siz olmasangiz kimgadir shu manfaatli video bo'ladi. Kimdir olishiga sababchi bo'lasiz. Mana shu orqali kelasizlar. Mana shu hammasi shu ehtiyotli odamlarga bo'ladi. Ustiga kelasiz, 10, 20 ta, 30 ta buzoq bo'lsa, hammasini ichidan bitta yoqtirgan aynani tanlab olib, summasini kelishib olaverasizlar. Просто man sizlarni uchrashtirib qo'yib, vositachiman xolos. Boshqa qo'limdan hech narsa kelmaydi. Keladi, narxi olsa, bo'g'az bo'lsa, o'zimizni qishloqdan ko'p chiqaryapmiz. Mana shu qishloq o'ziga borsanglar, man hamma mollarni, bo'g'oz mollarni imkon qadar narxida, yo'lida qilib olib berishga harakat qilaman. Mana shu yerda endi videoga yakun yasaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Instagram kanalimizga ham o'tib bitta obuna bo'lib qo'yib, laykka bosib, podishkada bo'lib turasizlar aka ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani umri ustiga, kasb koriga Alloh barakasini bersin.